Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun men sizlarga ajoyib bitta texnika o'rgataman. Bu texnikamiz gamburger metodikasi deb nomlanadi va bitta misol ko'rinishida aytib o'taman. Birinchi ko'z oldingizga gamburgerni keltiringlar. Misol uchun birinchi bo'lib noni, kotletasi, zeleni va yana ustida noni bo'ladi. Xo'p, demak, biz hozir sizlarga misol tariqasida turmush o'rtog'idan mehr ola olmayotgan, turmush o'rtog'ini qanaqadir erkalashlarini, uni e'tiborini xohlayotgan ayollarga misol tariqasida aytib o'taman. Aytishingiz mumkin, birinchi navbatda aytib o'tishingiz mumkin. Sizlar qanaqa qilib turmush o'rtog'ingizdan mehr e'tibor olish yo'li? Ya'ni boshlaysizlar. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men sizni hurmat qilaman. Siz boshqa insonlarga o'xshamaysiz. Ya'ni bizga hozir birinchi o'sha nonidagi maqtovi ketyapti. Hamma o'zimizdagi o'sha siz zo'rsiz, siz qobiliyatlisiz kabi turmush o'rtog'imizdagi eng yaxshi sifatlarni birinchi bo'lib o'sha nonida aytib o'tamiz. Va o'rtasida bizda e'tiroz ketyapti. Mana shu joyda o'zimizni e'tirozimizni aytishimiz mumkin. Ya'ni siz shunaqa zo'rsiz, lekin deymiz, men sizdan juda ham kam mehr olaman, menga ko'proq vaqt ajratishingizni, menga ko'proq mehr berishingizni, misol uchun menga mamma narsalarniga imkoniyat yarat berishingizni xohlardim deymiz. Ya'ni bizda o'rtadagi kotletda, ya'ni e'tiroz joyi ketyapti. Ana endi buni yana tekislab ketishimiz uchun biz yana maqtov qo'shishimiz kerak. Ya'ni aytib o'tamiz, shunga qaramasdan siz juda ham zo'rsiz, siz juda ham meni nima deydi imkoniyatlar och berishga, meni rivojlanishimga, meni harakat qilishimga bilaman, ishonaman. Siz bu narsani vaqt topishingiz bilan menga imkon yaratib berasiz kabi maqtov so'zlarini ishlatadigan bo'lsangiz, turmush o'rtog'ingiz o'z-o'zidan fokusini faqatgina o'rtadagi e'tiroziga emas, erkak kishi o'sha e'tiborini ko'proq yuqoridagi va pastdagi maqtovga qaratadi va bu orqali siz o'zingizni ichingizda xohlayotgan o'sha mehr og'iz kelyaptimi, e'tibor og'iz kelyaptimi yoki sevgimi, mana shu e'tirozlaringizni gamburger texnikasi orqali aytib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Yana bundanda qiziqarli ro'y texnikalarini o'rganishni, bilishni va o'z ustingizda ishlashni istasangiz, bizning Nafis School psixologik markaziga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.